Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlar bilan bugun ikkita 50 litrlik qozonimizni 0 dan 100 gacha bo'lgan holatdagi qurilish jarayonini batafsil ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Ko'rib turganingizdek, dastavval qozonlarning razmeri olingan holatda uning noli, ya'ni birinchi qatori terib olinadi. O'choqlarimizda hozirda faqatgina old qismini, ya'ni old fasadini teramiz. Keyinchalik ichki tarafiga o'tamiz. Hozirda ko'rishingiz mumkin, kuldon qismi o'zi tayyor bo'ldi. Xo'p, endi kuldonni ustidan eshikchalarni qo'yamiz. Kuldon qismi eshigi yo'qligi sababi uy egasining taklifiga binoan eshikcha qo'ymasdan shundoq o'zidan chiqarib ketdik. Xo'p, eshiklarimizga keladigan bo'lsak, maxsus 4 ta o'zining ochiq joylari, teshikchalari bo'ladi. O'sha yerdan sim bog'lab olganimiz ma'qul, chunki simimizni g'ishtlarimiz orasiga o'tkazib olgan holatda svязка berib, eshik ko'p ochilib yopilganda buzilib ketmaydigan, chiqib ketmaydigan holatga keltiramiz. Xo'p, ko'rishingiz mumkin, eshiklarimizni ham o'rnatib bo'ldik. Eshiklarimizni yonida maxsus joy qoldirildi. Sabab bu o'chog'imiz gazga va o'tinga mo'lsanadi. Bu yerdan esa gaz turbasini tiqish mumkin bo'ladi. Hozirda o'chog'imiz 6 qatorni tashkil etmoqda. Standart o'choqlarimiz 8 qator bo'ladi. Birinchi qatorning ustida kuldon, uchinchisida esa uchinchisining tepasida eshigimiz joylashadi. Hozirda yana 2 qator g'isht aylantiramiz. Shundan keyin ichki qismga o'tsak bo'ladi. O'chog'imizning tashqi ko'rinishini ham yakunlab oldik. Ko'rishingiz mumkin, xuddi shu holatda 8 qator g'isht. Endi navbat ichki qismga bo'ladi. O'chog'imizning ichki qismini boshlab oldik. Ko'rib turganingizdek, kuldonimiz bir g'isht balanda bo'lganligi sababli ichki tarafiga, ya'ni kuldon teriladigan joyini tagiga bir g'isht terib chiqamiz. So'ngra kuldonimizning yon atrofini terishni boshlaymiz. Ko'rishingiz mumkin, dastlabki holatdan kuldon holatimizni yakunladik. Xo'p, bu yerda ikki qator g'isht teriladi. Xuddi shu holatda bo'ladi. Xo'p, oldiga bir qator bu holatda terganimiz sababi kuldonimiz setkasi kichkina bo'lgani uchun sal ichkariroqda turadi. Sabab eshikchani oldiga bo'lib qo'yganda orqa tarafdagi kullar qolib ketishi mumkin. O'shaning uchun kuldonni o'rtaroqqa olish maqsadida old tarafdan ham bir qator g'isht terdik. Ko'rishingiz mumkin. Endi ikkinchisini terib olamiz. Ko'rishingiz mumkin, o'choqlarimiz kuldon qismini tayyor holatga keltirdik. Ustiga setkalarni yotqizgan holatda. Keyinchalik esa kuldonimiz tepa qismi bilan teng holatda tuproq bilan to'ldirib chiqdik. Ko'rishingiz mumkin. Endigi navbat o'chog'imizning ichki qismini razmerini olishga bo'ladi. Bu yerda kuldonni atrofiga rastvor yotqizgan holatda o'chog'imizni ichki qismini belgilab olamiz, ya'ni qopqog'i yoki qozonimiz o'zini qo'ygan holatda razmer olamiz. Ko'rib turganingizdek, rastvorlarni yoydik, qozonni qo'yib, qozonni o'zidan razmer oldik, ya'ni chizib olamiz. Keyin shu yerda e'tibor beradigan joyimiz, bu chiziqdan g'isht terayotganimizda 2,5-3 sm ichkarida qilib g'ishtni teramiz. Sabab bu hozir qozonning tashqi tarafi bilan teng. Shuning hisobiga ozgina ichkarida bo'lganda qozon g'ishtimizga yaxshi o'tiradi. Shuning uchun ozgina ichkariroqda teriladi. O'choqlarimiz ichki qismini birinchi qavatini terib oldik. Ko'rishingiz mumkin. Xuddi shu holatda birinchi qavat teriladi. So'ngra yana tuproq to'ldirib, o'sha birinchi qavatning tepasi bilan teng holatda tuproq to'ldiriladi. Keyinchalik tuproqlar preslangan holatda ikkinchi qavatini terib olamiz. Aziz kuzatuvchilar, o'chog'imizning ichki qismini ikkinchi qavatini ham terib oldik. Ikkinchisiga hali endi. Xo'p, ikkinchi qavatda dimiqotlarni qoldirib ketamiz.
Ko'rib turganingizdek. Keyinchalik esa buni ham tuproq bilan to'ldirib o'chog'imizni tepa qismi bilan teng holatga keltirib olamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, o'chog'imizni ham ichki qismini bitirib oldik. Ko'rishingiz mumkin, hozirda shu holatga yetib keldik. Xo'p, qozonlarimiz g'ishtdan 7 santimetrcha balandda. Bunda hozir kamida 5 santimetrga yaqin beton quyiladi. Uning ustidan esa kafel yuradi. O'sha haqqi bilan o'zi o'chog'imiz tayyor holatga kelib qoladi. Qozonlarimiz joylashgan holatda. Ko'rishingiz mumkin. Dimoqot qismlari. Xuddi shu holatda yo'llari oldi ochiq joylarini berkitdik tunika orqali. Endi navbat beton quyish jarayoniga keldik. Endi betonni quyib bitkizamiz. O'choqlarimiz ustiga qo'yiladigan monolitini, aprovkalarini ham qotirib bo'ldik. Endigi navbat beton quyish jarayoniga. Hurmatli kuzatuvchilar, va nihoyat ishimizni yakunladik. Ko'rishingiz mumkin. 250 litrlik qozonimiz tayyor holatga keldi. O'choqlarimiz gazga va o'tinga moslandi. Sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, bilmaganlaringizni o'rganib olgan bo'lsangiz, kanalimiz rivoji uchun bizga podpisatka bo'lib, kelgusi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Nasib qilsa keyingi videolarimizda batafsil o'chog'imiz va tandirimizni qurilishini ko'rsatishga harakat qilamiz. Barchangizga rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.